hozir hech qaysimiz tushuntirib bera olmaymiz mana shu qarsaklaringiz va mana shunday yuqori notada konsertimizni tugatishdan avval sizni kulgingiz, qarsagingiz uchun mana shu sahnada biz qatori mehnat qilgan va 20 yildan oldin biz bilan 20 yil bizga raqiblik qilgan insonlar. Million jamoasining do'sti, qadrdoni, dizayn jamoasi yetakchilaridan biri Dilshod Musabekovni xotirlashni istagan bo'lardik.